O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 23-noyabrdagi meva-sabzavotchilik va uzumchilikda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha vazifalar belgilangan. Qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishida dehqon xo'jaliklarining ulushini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 20-son qaroriga muvofiq 2022-yilda respublika bo'yicha 80 ming gektar ekin maydonlari aholiga ochiq elektron tanlov orqali ijaraga berish belgilangani ma'lum qilingan. Uning ijrosi yuzasidan joylarda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Navbatdagi lavhada ushbu savolga javob izlaymiz. Topshiriq ijrosi yuzasidan Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida 385 gektar yer maydoni rejalashtirilgan bo'lib, ushbu ko'rsatkich yil yakuniga qadar 535 gektarga yetkazilib, yer maydonlari 27 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida 1444 ta aholiga ochiq elektron tanlov orqali ijaraga berilgan. Tuman hokimi boshchiligida mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda 1 sektor hududida joylashgan Said Ota mahalla fuqarolar yig'inida 62 fuqaroga 10,79 gektar. Samarqand mahalla fuqarolar yig'inida 62 ta fuqaroga 20,23 gektar. Gulbog' mahalla fuqarolar yig'inida 102 ta fuqaroga 33,44 gektar. Paxta mahalla fuqarolar yig'inida 19 ta fuqaroga 3,87 gektar maydonlari aholi tomonidan auksion platformasi orqali yutib olingan. Yer maydonlari fuqarolarga topshirildi. Elektron auksion orqali yutib olgan xodimlar bilan gaplashib, o'zlarini yerlarini egalari kelib, egalarini ko'rsatib va o'zining mutaxassislar bilan ekinlarni joylashtirishini, suv yo'nalishlari hammasini biz o'zi tuman hokimimiz tomonidan qanaqa yordam qilinadigan bo'lsa, topshiriqlar bo'ladigan bo'lsa yoki bularga shu yerni ekishdan oldin qaysi ekinlar o'zlariga to'g'ri keladi yoki shu bir xil ekinlar joylashtirib ekishni mo'ljal qilib mana shu yerda tushuntirish ishlari olib borildi. Birinchi marta tender bo'yicha qatnashib yer yutib oldim. Endi shu yerni qaytdan berilyapti. Nima qilinayotganligini bilgani keldik. Oilamizda 3 kelin tenderda o'ynab 3 ovsin yutib chiqdik. Endi shu joylarimizni bilsa, buyog'iga ikki-ikki foydalanamiz. Daromadlarimiz yaxshi bo'lsa ya'ni ishtirok etib, osillarimizga ham aytib, yutiblarmiz. Uchrashuv zo'r bo'ldi, kutganimizdan ham a'lo bo'ldi. Biz kutgan natijalardan ham ortiq bo'ldi. Mana natijalarimiz, hamma narsalarimiz, bergan savollarimizga aniq-tiniq javob oldik. Dehqon xo'jaligini yuritish va tashkil etish bo'yicha o'quv amaliy seminarlar tuman hokimi boshchiligida tashkil etildi va dehqon xo'jaligini yuritishda aholini qiynab kelayotgan muammolar o'rganildi. Tuman mutasaddi tashkilot rahbarlariga topshiriq etib belgilab berildi. Ijrosi nazoratga olindi.